Bepul qo'ling ko'tarsang, hatto damas to'xtamas. Osh yeyishdan sal to'xtab, quloq solingda bir pas. Uyalaman, bu qo'shiq yetib borsa Putinga, mayli, ba'zilar uchun kuylab turay tekinga. Mollar tinmayin kelar Eron, Xitoy, Dubaydan. Mollar tinmayin kelar Eron, Xitoy, Dubaydan. Alloh ziyoda qilsin, o'tib keting Luboydan. Pul bo'lmasa qarz oling Hamroqul yo Zubaydan. Nahot endi qo'shiqni kuylab ketsam tekinga. Hazil edi qo'shig'im, ammo baribir yarmichin. Boshqalar eshitmasin, sizga aytaman sekin. Bir oyda 100 ming rubl beraman dedi Putin. Yana beraman dedi har qish bir vagon o'tin. Endi chiroq o'chmasov, muhtojlik yo'q o'tinga. Mayli, kuylab yurayin Shavkat bobomga tekinga.